Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, haydovchilik malakasi yetarli bo'lmagan, haydovchilik staji 2 yildan kam bo'lgan haydovchilar boshqaruvdagi traktorlar, o'ziyurar mashinalar va mototsikllardan tashqari mexanik transportlarning orqasiga haydovchining xohishiga ko'ra ushbu ko'rinishdagi kvadrat shaklidagi asosi sariq, qora rangli undov belgisi tushirilgan taniqlik belgisi o'rnatilishi mumkin. Haydovchi yo'lda harakatlanish bo'yicha ko'p tajribaga ega emasligi haqida atrofdagi boshqa haydovchilarni ogohlantirish maqsadida mazkur taniqlik belgidan foydalanish nazarda tutilgan. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022-yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.